endi Argentina terma jamoasi kelishi haqidagi xabarlarni eshitgandan keyin o'z Argentina terma jamoasi jahon chempioni ekanligidan xabar qildi. Messisini 2-3 ta qilib olgan shekilli Argentina terma jamoasi futzalchilari g'olib ekan. UEFA vakili 1 milliard so'm ketganini tasdiqladi. Qarasa bu ham xayriyani qarsa ichar tomosha qiladigan o'yin emas. Jangmi jang? Bu bilan futzal bizda rivojlanishi kerak degan qat'iy talabni qo'ydi. Biz Abramov boshchiligidagi terma jamoamiz bugundan adashmasam yig'ildi va 9-chi kuni yaxshi gaplardan yomon gaplar o'tirgan. Asosan rasmiy uchrashuvda javob beradi mana shu qilganlar uchun. Umumiy futbolchilarimizni nima qilib o'ynasa bo'ladi degan fikrda o'zi. Nasafdagi muammolar hal qilib chiqqandan keyin umuman g'alati ko'rinadi. To'g'ri deya tuyuladi. Masalan uchun ana shu nuqtai nazardan baribir qaysidir klub birinchi bo'lib qurbonlik vazifasini bajaradi deb o'ylardim. Lekin nasaf emas. Chunki nasaf haligi mayli hozir ko'pchiligini yomon deyapmiz-u hozirgi tizimni. Vaqtida yomonlar ichida yaxshisi xalq jamoasida. Poytaxt jamoalari o'z yo'liga ketganiga ham sochim hech kim achinmagan bir paytlar ham hayotga do'stlik. Lekin nasafga yomon bo'ladi, juda og'ir bo'ladi birdaniga. Sababi